Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun 4-iyul. Barchamiz uchun xursandchilik kuni. Sababi hojilarimizning ilk guruhlari haj ibodatini ado etib vatanga qaytib kelishdi. Bu yilgi haj avvalgi hajlardan ko'ra ko'p taraflama farq qiladi. Ziyoratchilarimizga yaratilgan imkoniyat, ularga ko'rsatilayotgan ehtirom. Bu yil 15 mingdan ziyod yurtdoshlarimiz bu ibodatni to'la to'kis ado etish baxtiga muvaffaq bo'ldilar. Mehmonxonalardagi sharoitlar va hojilarimizni ana shunday ziyoratga borishlarida Uhud tog'i, Masjidi Qubo, Qiblatayn, mana shu Rasul alayhi salatu vasallam qadamlari yetgan, sahobalar qadami yetgan joylarni borib ziyorat qilib, u yerda duoda bo'lishlari hammamizni birdek xursand qildi. Bu ibodatlarni qanchalik yurtdoshlarimiz to'la to'kis ado etishlarga qaramasdan yurt sog'inchi ham o'ziga yarasha. Mana shu jannatmonan yurtimizga bugun hojilarimiz ilk guruhlari yetib kela boshlandi. Va Alloh subhanahu va taoladan so'rab qolamizki, bugun oilalarda mehribon ota-onalari, aka-ukalarini intizorlik bilan kutayotgan barcha yurtdoshlarimizga o'z ota-onalari va ziyoratga ketgan ulug' muborak maskanda qolgan barchalarni ham sog'-omon yetib kelishlarini Alloh taolo o'zi nasib etsin. Aynan nafaqat Makka mukarramada, balki yurtimizdan hojilarni kuzatishda ham, kutib olishda ham sa'y harakat qilayotgan barcha mutasaddilarni ham Alloh taolo umrlariga barakotlar, yaxshiliklarni ato qilib qolsin. Alhamdulillah deymiz, bütün dünya hacılarının içi de aynen üzüklerdeki kuzlar kabi bizi halkımız alohida ajratib turdilar. Hem tertip intizamda, u yerde ularga qilingan şaraitler, bütün hacılarımız quvonchdalar. Allah'a şükürler olsun ki, ulug' muqaddas yerlerde ilk bora 15 bin Özbekistanlık hacılarımız özlerini, hacılarını ado qildilar. Ve biz başka ellerden, yurtlardan kelgan hacilerinin bizlerge kılgen havaslarını görüp bu kuvançlarda yana hem Allah'a hamdlar eytemiz ki evvelambar devletimiz rehberlerden ve dini komitemiz, dini idaramız berçe bu işlerini şey, teşkili rehberleri her birlerine Allah razı olsun. Hiçbir halde kemçilik görmediler. Her bir şeraitte, her minab olsun, Arafat olsun kilingan tertip intizamlar, aynısı ellik başlarımız, közümüz bilen kurduk, ular diğerli uxlamadılar. Her birleri hacı atalarını, hacı analarını, hallarını sorab ve bu halattan şükranalarını köplep eytip ular Kabe'lerde, tavaflarda, sa'ylarda Allah subhanahu ve ta'ala'ya köplep dualar kıldılar. Allah'a min kadere şükür. Allah'ım bizani mana shunaqa kunlarga yetkizganingga, shunaqa hajni hammaga nasib ro'z aylasin. Allah'ım mana hamma amallarni, ibodatlarni qilib keldik. Iloya yana borish bizga nasib qilsin. Hamma sharoitlar juda a'lo darajada. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Prezidentimizga ming rahmat shunaqa sharoitlar yaratib berganlariga. Makka shahrida haj amallari mana yurtimizga qaytib keldik. Bu yerda yaratilgan sharoitlar juda oli darajada. Oliy toifa ulashda xizmat qilishdi, ellik boshlar hammasi yurtimiz ravnaqi uchun duolar qilishdi. Shukrini Allohim tilimiz bilan ifoda eta olmayapti. Qalbimiz bilan yig'lab keldim, faqat yig'lab keldim. Ilohim hammani chaqirsin. Makkatullohdagi omonlikni, tinchlikni, barokatni hammasini bizani yurtimizga barokatlar bersin. Duolar qilib keldik, Alloh. Bir umr orzu qilib kelgan orzularimiz ushaldi. Allohga beadad shukr. Haj safariga borib barcha amallarni
bajarib keldik Allohga beadad shukr. Bular tashkil qilgan barcha rahbarlarga ming rahmat. Hammalaridan Alloh rozi bo'lsin. Alloh ularni ham hammalarini nima niyati bo'lsa niyatiga yetkizsin. Hammani duo qildim. Avvalo yurtga tinchligini so'rab prezidentimizga, boshqa rahbarlarga, hammalariga, yana qarindosh urug' Quda anda, qo'ni qo'shni hammaga duo qilib hammani so'radik. Alloh o'zi rozi bo'lsa hammad. Juda ham taassurotlar katta. Avvalambor yurtboshimizga, 50 boshlariga hammaga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Chunki juda ham hamma narsa yaxshi. Mehmonxonalar, minnolada o'tirganimizda ham duolarda bo'ldik yurtimizning haqqiga. Yaxshi kutib olishdi mehmonxonada. Hech qanaqa kamchilik ko'rmadim. Hamma narsa yaxshi. Avtobuslar vaqtida keldi. Hamma sharoitlar yaxshi tayyorgarchilik juda ham katta bo'ldi. Juda ham yaxshi kutib olishdi. Yaxshi kuzatishdi. Hojilarimiz juda ham xursand. Buni ularning ko'zlaridagi quvonchdan ham bilib olish mumkin. Vatanimizga tashrif buyurgan ilk guruh hojilarimiz Toshkent xalqaro aeroportidan Navza jome masjidiga yo'l olmoqdalar. Chunki u yerda ularning yaqinlari, farzandlari, nabiralari intiqlik bilan kutib turishibdi. Alloh taolo barcha hojilarimizning hajlarini mabrur, saylarini mashkur qilgan bo'lsin. Hajga borishni niyat qilganlarni Alloh taolo mana shunday ibodatlarga yetishishini nasib aylasin. Muslim Shosh kanalining barcha ijtimoiy tarmoqlarini kuzatib boring. Xayr, omon bo'ling.